Assalomu alaykum. Yigitlar xalqlarning maqtovi ko'rki, naslning javhari davlat tayanchi, elning gurkirashi fayzi quvonchi, yigit omon bo'lsa xavfu xatar yo'q. Chindan-da, vatan himoyachilari bois biz uyimizda tinch xotirjam orom olamiz, rohat qilib ijod qilamiz. Demakki, bugun biz aynan do'stlar davrasida, harbiy do'stlar davrasida dillashishni niyat qilganmiz. Bugun harbiylarning kadr ortidagi hayoti, sirlari haqida, biroz esada Madaniyat va Ma'rifat telekanalidagi aynan do'stlar davrasida ma'lumotlar berishga harakat qilamiz. Sizni kutilgan va kutilmagan surprizlar ham kutmoqda. Demak, bizdan uzoqlashmang. Kirishimdan oldin juda ham ko'p mashaqqatlar chekkanman, juda ham bir qiyinchiliklar bo'lgan. Shunga ota-onamni duolari bilan, ularni daldalari bilan, ularni yordami bilan shu darajagacha yetishdim deb hisoblayman. Hozirgacha umrlar uzoq bo'lsin. Bundan keyingi darajalarimga ham ularning duolari men uchun juda ham zarur. Bugun muhabbatingizni izhor qilasiz. Albatta, men dadamni ham, onamni ham juda ham yaxshi ko'raman. Bugun ko'rsatuvda agar imkon bersa, ota-onamga rahmat demoqchiman. Ustozlarimga qolaversa, yelka-yelka turgan do'stim, xizmatdoshim, quroldoshim Muhriddinga bir katta bir rahmatlar aytaman. Harbiyna bolasi endi hamma o'ylaydi, harbiy bo'ladi, harbiy bo'ladi. Lekin men musiqani tanlaganman. Oyim o'zlari musiqani yaxshi ko'radilar. Shu harbiy libos kiymasam, sog'inib qolaman-da. Otpustaga chiqamiz-ku, ta'tilga chiqqan paytda. Yo'q, arslanmaganman. Qo'shiq to'gariga, kelin to'garigiga boraman. Demak, harbiylarga kuch berasiz. Niyatingiz bormi kelajakda harbiy bo'lish? Harbiy bo'lish emas, shu harbiylari ishini olib borib jurnalist bo'lish. Harbiyni ayoli bo'lish qiyinmi? To'g'risi. Qiyinroq. O'zim chekkaga olib nimalardir dedilar sizga. Qiyinroq, lekin o'sha mashaqqatli harbiy ayoli bo'lgan faxrdan unutilib ketadi. O'ylaymanki, 30 yil mobaynida eshitmagan narsalarni endi eshitsa kerak. 30 yil xizmat qildik. Endi o'ylaymanki, mana shu 30 yil ichida nima o'zgarishlar bo'ldi? Yangiliklar nima bo'lyapti? O'sha yangiliklar to'g'risida mana aytyapmiz, do'stlar davrasida deyapmiz. Endi do'stlarimiz bilan suhbatlashib ko'ramiz, ular qanaqa fikrda, nimalarni o'ylashyapti? Nima kamchiliklardan bizga o'tgan? Nima bo'lgan? Mana shular to'g'risida qisqacha bir gaplashib olamiz degan umiddamiz. Ha, injiqlarim, to'g'ri injiqlari. O'ziga mos endi xarakterlari bor. Demak, harbiyni ayoli bo'lish uchun tayyorlanish kerak. Ha, oldindan tayyorlanish kerak. Qanaqa kayfiyatda keladi? Masalan, eshikdan qanaqa kirib kelishlari, bu ishxonasida qanaqa vaziyatlar bo'lganligi, o'sha o'zi anaqasiga qarab muomala qilishimiz kerak. Aytiladi. Aziz harbiylar, barchangizni bugun studiyamizda xush ko'rdik. Xudo xohlasa, bugun harbiylarning kadr ortidagi hayoti ham,
Qudrat aka oshkor bo'ladi. Xafa bo'lmaysiz. Malika Dilaromingiz tayyor bo'lib kelganlar. Yaqinda mashhur bir iqtibosni o'qib qoldik-da. Aytiladiki, agar azobni sezayotgan bo'lsang, tiriksan. Agar o'zgalarning azobini sezayotgan bo'lsang, undan qiynalayotgan bo'lsang, haqiqiy ma'nodagi insonsan. O'ylaymizki, harbiylar xuddi shunaqa insonlar. Aynan harbiylar uchun do'st qanchalar hayotida Qudrat aka ahamiyatli. Hamisha ham do'stlaringiz sizga darmon, yo'lchi yulduz bo'la olishganmi? 21 yil oldin bo'lgan hodisalarni eslaydigan bo'lsak, o'sha birga xizmat qilgan, birga o'qigan, bilim yurtida birga o'qiganmiz, Qurolli kuchlar akademiyasida birga o'qiganmiz. Do'stim bor, hozir zaxirada, zaxiradagi polkovnik Dadajanov Jahongir Shuhratovich. Mana shu do'stimiz bilan aytganimda o'sha bilim yurtida birga o'qiganmiz. Yovlarga qarshi birga jangovar harakatlarda bo'lganmiz. O'sha 99-yilda Toshkent viloyatida bo'lgan hodisalarda jangovar harakatlarda birga qatnashganmiz. O'sha payti o'sha do'stim menga yordam bergan. 1999-yilda noyabr oylarida sodir bo'lgan hodisa, qor ko'p yoqqan paytlarida sovuq o'sha jangovar harakatlarga qatnashayotgan paytimizda bir kun oldi o'sha do'stimiz bilan uchrashib, gaplashganmiz. Va ertalab ertasiga biz chiqib ketganmiz. O'sha paytda o'sha do'stim menga o'z nasihatlarini bergan va kerakli yo'nalishlarni berib, chunki ular bir kun bizdan bir kun oldin o'sha joylarga chiqib, nima bo'layotgan holatlarni o'rganib kelgan edi. Aynan nima degandilar? O'zingni ehtiyot qilgin, o'shanga rioya qildikmi, qilmadikmi endi uni bitta xudo biladi. Chunki o'sha o'qdan qocha olmadik, bizga o'sha o'q kelib tekkan. O'shaning uchun o'sha paytda ham ko'p do'stlarimiz, ukalarimiz o'sha jangovar harakatlarda dushmanlarga qarshi, yovga qarshi jangovar harakatlarda halok bo'lgan, yarador bo'lgan ukalarimiz bor. Demak, o'sha olovli jarayonda siz ham ishtirok etib, bir umrga qolgan esdalik deymiz-da endi nima deymiz. Har safar oynaga qaragan paytingizda shu narsani eslab o'tasiz bir marta. Bu mas'uliyat ham beradi qaysidir ma'noda. Albatta, mas'uliyat beradi. O'sha yosh ofitserlarni tayyorlashda, mana hozirgi kunda Qurolli kuchlar akademiyasida kafedra mudiri lavozimida ishlab kelaman. O'sha yosh ofitserlarga bilimlarimizni berib kelyapmiz. Endi o'sha paytda Qudrat aka yosh bo'lgansiz, ayni o'sha kuchga to'lgan, xizmat qilaman xalqqa degan bir paytingizda-da insonmiz baribir ruhan tushkunlikka tushgansiz. Sizni shunday vaziyatdan kimlar olib chiqa oldi? Endi bunday holatlarda asosan o'sha do'stlaringiz, oila a'zolaringiz. Demak, baribir kasbga muhabbat, mehr sizni boshqa sohaga olib keta olmadi. Yo'q, mana shu 30 yildan ko'p muddatdan beri mana shu harbiy lavozimda xizmat qildim. Rahmat, rahmat. Qadr ortida Malika Dilaromingiz aytdilarki, bular harbiy ko'rinishlari, medallari, ordenlariga qaramang. Juda ham injiq insonlar. Menga ko'proq bu mukofotlarni berish kerak. Haqiqatan ham rosa injiq insonlar. O'sha ishxonada qanaqa bo'lsa, oilada ham shunaqa talabchanlikdi. A, qat'iy. Ha, shunaqa. Vaqtida masalan farzandlariga ham, oilada ham vaqtida hamma narsaning o'rni bor. Ha, bo'lishi shart. Bo'lishi shart. Ha, shunaqa. Bu yoqmasa ham sizga hamisha. Ha, faqat yoqmasa ham. Ayollarga yoqmasa ham. Yo'q. Nima deb, bular o'sha ishdan charchab kelganlarida ham endi har xil vaziyat bo'ladi-yu ishxonada. O'sha eshikdan kirishi bilan bilinadi yuz ko'zidan. İşte qanaqa holat? İşte qanaqa holat bo'lganini. Endi ko'proq o'sha chalg'itishga harakat qilaman. Keyin o'sha charchab, o'sha ishda biror narsa bo'lgan bo'lsa, gitarada shular aytish yaxshi ko'radilar. Ha, o'zlari. O'zlari. Ha. Yo'l, demak, bunaqa san'atlari ham bor. Ha, o'zim yoshligimda rosa havas orzu qilardim. Endi yoshligimizda harbiy bo'lsin. Ha, yo'q. O'sha bunaqa turmushga chiqsam de, harbiy bo'lsa, gitarada ashula aytib bersa. Ber. Qarasam o'sha to'ydan keyin. Xuddi shunaqa. Shunaqa xursand bo'lganman, shunaqa insonga turmushga chiqqanimga. Gitarada qaysi qo'shiqlarni aytsalar sizga juda ham yoqib ketadi? An aturga ashulangiz bor-ku.
Bana gitara tanıyor. Şahriyarcığım bir işiniz mümkün. Demek hasiyatla kullayınız harbilerin ayolları için. Çünkü sabram uzunmaz deyaptılar ki. Merhamet. Demek bugün efir için debüt. Harbiler doğrusu da etsem buladı maşallah. Albatta, albatta buladı. Yoksa karsak buladı, yoksa. А на казарму снова выпал снег, но приказа все нету, нету, нет. Ждет Арина, ждет Андрей, ждет Наташка и Сергей, товарищ маршал, думай поскорей. Ждет Марина, ждет Андрей, ждет Наташка и Сергей, товарищ маршал, думай поскорей. Вот закончен наш романс, обходной на руки дан. Прощай, пустынный край Афганистан. Вот закончен наш романс, обходной на руки дан. Прощай, пустынный край Афганистан. Яшен, яшен, яшен. Наташа дидилар, Марина дидилар. Бу ханаха. Көп жаң болуп калады ки, "Йо, санга, санга" деп. Жахонгир ака билан тез-тез гаплашып турасызмы? Ха, ахыргы йылларда бирге xizmat qildik akademiyada, Qurolli kuchlar akademiyasida. Hozir zaxiraga chiqqandan keyin ham o'sha tibbiyot akademiyasida dars beryaptilar. Ular. Ha, ular. Har kuni uchrashib, gaplashib turamiz. Demak, o'sha qiynalgan paytingizda malham bo'la oldilar. Do'st sifatida Jahongir akaga necha baho bergan bo'lar edingiz? A'lo baho qo'yaman-da, nima deyman bungiz. Jahongir aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Bugun qudalarni uyiga borishingiz bois kela olmadingiz. Aybingizni yuvish imkoniyatini beramiz. Do'stingiz Qudrat akaga do'st sifatida necha baho berasiz va nima uchun? Do'stimiz Qudrat akaga ilk bog'li sistemadan 6 baho beraman. Qoyil qarsanglar bo'lmaydimi? Nima uchun? Nima uchun? Qaysi jihatlari boshqa do'stlarga bir ibrat bo'ladi deb o'ylaysiz? Endi har bir inson o'zini do'st qilib dunyodagi eng yaxshi, eng ishongan. Ertaga biz har bir insonmiz, jangda o'zini ko'kragi bilan tana hayotini saqlab qoladigan insonlarni tanlaydi. Men o'ylaymanki, Qudratdagi xuddi shunaqa insonlardan. Kerak bo'lsa ulardan ming karra yuqoriroq bir xislatlarga ega bir inson. Shuning uchun men bu insonni juda yaqin do'stim deb hisoblayman. Endi bo'ladi-ku. Qiyin ahvolda Yine de olsa hayatta hep doğumluğun vakti kurtarmaya vaktlerimiz bu genki de ki dost hiç kaçan Rahmat, rahmat kattakon. Sağ olun. Dostluğunuz abadi bolsun. Rahmat kattakon. Rahmat, rahmat. Endi do'stga qo'qisdan qildik. Bilmay turib shunday gaplarni aytish bu baxt bo'lsa kerak. Shunday do'stlar bo'lardiki, hali obro'ying, e'tiboring bir payti do'st, boshqa payti nima? Bo'lgan bunaqalari ham. Bunaqalari ham bo'lgan. Oddiy mazayiz qochib qolsa ham kelmaydi, boshqa bunaqalari ham bo'ladi. O'shaning uchun do'st degan har doim qiyin chog'laringizga sizga yordam berib, shunaqa qilib turadigan bo'lsa, mana shunaqa do'st bo'ladi. Rahmat, rahmat. Atrofingizda hamisha shunday do'stlaringiz, eng yaqin do'stim, eng sadoqatli do'stim Malika Dilaromim deb aytdilar qo'ng'iroqlashganda. Natasha, mashallani o'ylamasangiz ham bo'ladi. Ishonasiz o'zingiz ham? Ha, ishonaman. O'zimdan ortiqroq ishonaman bularga. O'zingiz ham harbiy bo'lishni orzu qilmadingizmi? Yillar davomida birga yurasiz, o'sha shahardan bu shaharga ko'chib. Endi aytaman. Men rosa harbiy bo'lgim kelgan. U payt bolalarimiz yosh bo'lgan, hammasi keyin bularga adajonsa keling, men ham harbiy bo'lay. Osha forma kiyim keladi. Deganlarda men ham harbiyman. Agar sen ham shunaqa sohaga kirgizsam, bolalar tarbiyasi bilan kim shug'ullanadi? Deb ruxsat bermaganlar. Lekin rosa harbiy bo'lgim kelgan. Armon demay bo'lib qoldi. Qudrat aka, shu joyda yaxshi qilmabsiz-ku? Nimaga yaxshi qilmaganman? Agar men ham o'sha paytda, chunki biz doimiy ravishda safarlarda yurganmiz. Agar ikkalamiz ham
ketadigan bo'lsak farzandlarga kim qaradi degan savol. Farzandlar ichida harbiylar bormi? Yo'q. Boshqa sohada ular. Nega qiyinchiligini ko'rib xohlashmadimi? Endi to'g'risini ayting. Hammaga ham emas bu kasb. Yo'q, endi qizimiz o'zi o'qituvchilik ana qildi. O'g'illaringizchi? U irrigatsiyada. O'sha sohani tanlab, o'sha suv xo'jaligi bo'yicha. Endi forma qiziqtirmadimi ularni? Qanaqadir qiziqtirdi. Keyinchalik, bilmam, adasini shunaqa qiynalib, uyda bo'lmasligi, masalan, mana oilangizda jigarlaringiz davrasida yaxshi kuningiz bo'ladi, yomon kuningiz bo'ladi. Har doim qatnasha olmaydilar. Har doim faqat o'zimiz bo'lib qolgan vaqtlarimiz bo'lgan. O'shanga o'g'lim ko'p aytardi. Ona, agar men shunaqa bo'lganimda, mana hozir bitta o'zingiz qolib ketardingiz. Sizni o'ylagan farzand. Ko'p shunaqa bo'lgan uchun balkim ana bo'lmagandir. Rahmat, rahmat haqiqatlarni oshkor qilganingiz uchun. Do'stlar davrasidan uzoqlashmang. Mana shunday haqiqatlar, rost gaplar faqat do'stlar davrasida bo'ladi. Ko'kslari ordin medallarga to'la ikki do'stni ko'rayotgan tomoshabinlar hayron bo'lishayotgandir. Ikkovlari ham baravar mart o'g'lon mukofotiga musharraf bo'lishgan. Eng qiyin paytda bir-birlaringizni juda qo'llaysizlar ekan. Qo'ng'iroqlashganimizda qaysi biringiz bilan gaplashdim, hattoki gaplaringiz ham bir-biriga o'xshash, ajrata olmayapman. Bolalikda kiyimga havas qilgansiz, ha? Qiziqishimizga sabab amakilarim harbiy edi. Avval ularni kiyimi qiziqtirdi. Shularni kiyimini kiyib, kepkasini olib qochib ketib qolib, shularni kiyib, keyinchalik bir o'zimizda bir qiziqish bo'ldi harbiyga. Muddatli harbiy xizmatdan so'ng shartnoma asosida harbiy xizmatchi bo'lib qoldim. Suhbatimizda aytdingizki, men juda ham baxtliman, haqiqiy do'stimni harbiyda topdim. Ha. Aytib bering endi ular haqida ham. Muhriddinni chin do'stim deb bilaman. Bunga sabab oynaga o'xshataman buni. Ha, tanqid ham qiladilar demak. Ha, chunki oynaga qaraganimda mendagi bir nuqsonni oshirmasdan, ko'paytirmasdan to'g'risini aytadi. Ba'zan o'rtog'ingizga to'g'risini dangal aytsangiz, xafa ham bo'lib qoladilar. Buni ham gapiring bugun. Endi do'st ochib gapiradi deganda, endi o'rtog'imiz to'g'ri. Hozirgacha ustozlarini, ko'nikmalarini olib shu darajaga yetib keldi. Yetib keldik, siz ham. Yetib keldik desak ham bo'ladi. Buni ko'rsam o'zimda bir o'zimda nima deydi? Kuch keladimi? Kuch keladi. Aql o'rgatganingizni to'g'ri qabul qilganlari uchun-da foydalanasiz demak. To'g'ri qabul qildim. Aytaving to'g'risini bugun. Qabul qilmagan paytlari teskari qarab ketardi, lekin 2 soat 3 soatdan keyin. Mana o'rta-o'rta ketdikmi bugun fizo qilamiz, yuguramiz deb birga shug'ullanib ketib. Ha, demak birinchi siz gapirasiz. Bular xafa bo'ladi, arasichi demak. Endi undan bo'laman, endi ham bo'ladi. Bir-birimizga nima qilib yuramiz, taqlid qilib yuramiz. Ha, sizda qanaqa? Endi men o'zimni oqlab olayda birinchi. Xafa bo'lib ketadi deyapti. Xafa bo'lib ketganimda to'g'risi o'zim ham o'ylanaman. Ha. To'g'ri qildimmi, noto'g'ri qildimmi? Musa ham lekin haq bo'lib chiqadi. Ha, shunda ham bular haq bo'ladilarmi? Bu ham xafa bo'ladi. Xafa bo'lishi lekin menikida uzoqqa cho'zilmaydi. Qisqa lo'nda. Yana chiqishib avvalgidek. Endi mukofotlar olish bo'yicha kim peshqadam? Raqobat qilib ishlaysizlarmi bir-birlaringizga? Endi mart o'g'lonni kim birinchi oldi? Mart o'g'lonni ham albatta Muhriddin birinchi olgan. Demak, ularga havas qilib, qaysi xislatlari, fazilatlari uchun 2019-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari Mississippi shahrida bo'lgan eng ilg'or jangchi musobaqasida qatnashib faxrli birinchi o'rinda olib keldi. Qoyil. Sizchi? Bu Muhriddinni, do'stimni ko'rsatgan yo'nalishlarini ko'rib, o'rgatganlarini o'rganib, shu yil 2021-yil Amerika Qo'shma Shtatlari Mississippi shahrida bo'lgan eng ilg'or jangchi musobaqasida faxrli birinchi o'rinda olib. Qoyil, o'zib ketibsiz-da do'stlar. Albatta, borganimda buni aytishdi, rekordlar qo'ydi deb. O'rtog'imda rekordlarni yangilab, qoyil birinchi o'rinda qo'lga kiritib keldi. Endi shogird ustozdan o'tmasa shogird emas hisoblanadi. Demak, tan olish ham san'at qaysidir ma'noda.
haqida so'z boradi. Onalar o'sha jigarlarini hozir 1 yil o'sha harbiy muddat 1 yil, 1 oy va 1 yillik. Ayniqsa 1 yillikka hozir yuborish o'zi emas. Hamma onalar xohlaydi, lekin bu baxt hammaga ham Qudrat aka nasib etmaydi. Mana shu bolajonimizga nasib etgan ekan. Necha oy bo'ldi harbiy xizmatga borganingizga? Xizmatga 9 oy bo'ldi kelganimizga. 9 oy bo'ldi. Shunday. Qiynaldingizmi? Rosti. Boshida erkatoy o'g'ilsiz, ha? Oilada bitta 3ta farzandmiz, yolg'iz o'g'ilman. Xizmat boshida qiyin bo'ldi, lekin keyinchalik o'rganish bo'ldi. Hozir xizmatga moslashib ketdik. Endi sizdan ko'proq onangiz qiynalgan bo'lsalar kerak. Yolg'iz o'g'il, erkatoy, onalarni suyanchi, tayanchi, bitta uy bitta o'g'il. Ona qiynalganliklari aniq, lekin faxrlanadi deb o'ylaymanda bu xizmatda yurganimda. Xuddi shunday. Faxriy yorliqlar ham borib turadimi onangizga? Faxriy yorliq hali bormadi, xudo xolasa endi. Niyat bor. Niyat bor. Demak, o'sha uchun ham harakat qilasiz. Do'stlaringiz ko'pmi askarda? Askarlikda. Do'stlarim juda ko'p. Fuqarolik hayotimda sinfdoshlarim, ko'chada do'stlarim bo'lgan, lekin xizmatdagi do'st boshqacha baribir. Nega boshqacha? Chunki yotoqxonamiz, oshxonamiz bir yil davomida, birga bo'lamiz. Ha, birga ovqat qilasiz. O'rni boshqacha albatta. Sinalgan vakalamizga o'xshab, meni ham do'stlarim ko'p juda. Endi kechki payt birga o'tirib, qo'shiqlar ham tinglaysizlarmi? Bizda bor gitara chalib qo'shiq aytadigan bolalar bor. Ko'p. Sog'inch qiynagan paytda beixtiyor yig'i ham keladi. Aynan askarlar qanday qo'shiqlarni aynan do'stlar davrasida eshitishni xohlashadi? Har xil mavzuda aytishadi. Asosan salomona. Maktublar ham yozib turasizmi onajoningizga? Albatta. Nimalar deb yozasiz? Ozgina aytib bering. Hayajonli daqiqalar, do'stlar davrasidan uzoqlashmang, chunki bu askarlik bu sinov, bu sabrni sinaydigan bir jarayon desak, xato qilmagan bo'lamiz. Nimalar deb yozasiz onajoningizga? Yoshligimdan o'zi xizmatga kelish orzuim edi. Televizorda ko'rib qiziqardim. Orzularim yetishganim haqida, o'zim armiya haqida yozaman. Onajon, sog'indim sizni. Sog'inganim haqida. Ayni daqiqalarda do'stlar davrasini agarki harbiylar ko'rib turishgan bo'lsa, aynan shu qo'shiqni aytaman deb qamishdan bel bog'lab Shahriyorjon o'tiribdilar. Marhamat. Salom ona, onajon ginam. Yana sizga yozmoqda man xat. Salomatmi aziz otam ham? Ukalarim yurgandir xushvaqt. Salom ona, onajon ginam. Yana sizga yozmoqda man xat. Salomatmi aziz otam ham? Ukalarim yurgandir xushvaqt. Boshim uzra yulduz sharog'on, chegarada turibman sergak. Yurt bo'lsin deb tinch va farovon, doim bedor uradi yurak. Yurt bo'lsin deb tinch va farovon, doim bedor uradi yurak. Salom ona, onajon ginam, yana sizga yozmoqda man xat. Salomatmi aziz otam ham, ukalarim yurgandir xushvaqt. Askar bo'lib ulg'aydim bugun, ona vatanni dangladim. Jonim fido el yurt uchun, mard bobolar yo'lin tanladim. Onajonim, onajon ginam, sizga mehrim tilagim dajam. Qutlug' bo'lsin, muborak bo'lsin, eng ulug' va eng aziz bayram. Xayr ona, onajon ginam, doimo tinch bo'lsin ko'nglingiz va baxtimga bo'ling sog' omon. Salom bilan askar o'g'lingiz. Daqiqalarda farzandini
sog'inib, askarlikda sog' omonmikan deb turgan onalar uchun, onalar shunday xilqatlarda o'zi bir yaxshi tansiq taom qilsa ham o'g'lim bo'lganida edi deb ilinib turadi. Bu jihat ham faqat onalarga xos bir xususiyat deb o'ylaymiz. Chunki har qanday mamlakat armiyasi qat'iy intizom va tartib asosida shakllantirilgan bo'ladi. Onalar farzandini qiynalishini xohlamaydi. Mana 9 oy bo'ldi deyapsiz. Ko'rishga ham kelib turadilarmi onajoningiz va qachon kelgan edilar? Ko'rishga keldilar. Qachon? Necha oy bo'ldi? Aniq esim yo'q, 5 yoki 6 yarim yil. Telefon bo'lganidan keyin umuman hayajonim farqlab berolmayman. Hozirgi vaqtgacha hayajonim farqlab berolmayman. Kutmagandim lekin. Sizni kelganingiz hozir onangiz sizni ekran orqali ko'rayotganlari bu demak baxt demoqchisiz. Lekin bilasizmi onajoningiz kechasi bilan uxlamay 6dan televizorning eshigida o'tiribdilar o'g'limni ko'raman deb. Harflab berolmayman hayajonda. Sizda ham kuchli hayajon. Ozibdimi, semiribdimi askar o'g'lingiz? O'zgarishlari yaxshi. Qaysi ma'noda? O'zgargan, ancha bo'ylari o'sgan. Askarligi bilinibdi. Xavf qilish anaqasi akamlardan. O'zim akamlardan harbiy, ichki ishlardan pensiyaga chiqqan. O'sha bolaligidan o'sha harbiy bo'laman degan qas akamlardan o'tgan tog'alaridan. Qo'y, bitta o'g'il bo'lmaydi demadingizmi? Yo, qarshilik qilmadim lekin. Chunki ishonamanda bunga, mas'uliyat bilan yaxshi chiqdi. Rahmatlar borib turadimi hech? Ha, borib turadi, rahmatlar. Qo'ng'iroqda. Bizda askarlar juda ham ko'p, muddatli harbiy xizmatchi. Hamma askarlar ham bunday bo'lavermaydi. Haqiqiy bugungi zamon askari qanaqa bo'lish kerak? Endi baribir muddatli harbiy xizmatchi askarlarimiz boshida ko'nikish qiyin bo'ladi baribir. Boshida 3 oy muddatda ko'nika olmaydi. Mana oddiy askar Ahmad Xurshid boshidanoq o'sha jismoniy tayyorgarlikdan me'yorlarni a'lo darajada bajarib kelgan. O'zini harbiy intizomi jangovar va ma'naviy ma'rifiy tayyorgarlikdan mashg'ulotlarda tirishqoqligi bilan o'z safdoshlariga o'rnak bo'lib kelmoqda. Hozir onalarni shu qadar sog'ingan bo'lsalar ham hissiyotlarini ham jilovlab o'tiribdilar. Mana askarimiz onasiga Toshkent harbiy okrugi qo'shinlar qo'mondoni tomonidan faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Shunday o'g'lonni milliy armiyamiz saflariga kamar basta qilib yetkazib berganingiz uchun kattakon rahmat. Endi qabul qilasiz. Va tashakkurnoma harbiy qism qo'mondonligi nomidan hurmatli Nuriddin Ahmadovich va muhtarama Gulnora Begimqulovalar tashakkurnoma bilan taqdirlandi. Rahmat, rahmat. Ayni daqiqalarda do'stlar davrasi ko'rsatuvini tomosha qilib, harbiy bo'lishni orzulab turgan yoshlarimizga aytmoqchimiz, agar qat'iyat bo'lsa, sabr sizda mustahkam bo'lsa, onaizoringizni mana shunday xursand qilish baxti sizga muntazir. Bizning armiyamiz mana shunday o'g'lonlarni tarbiyalashda hamisha peshqadam bo'lib kelgan va bu an'ana davom etyapti. Tabriklarimiz, rahmat.
Dediler ki, yomon do'st soyaga o'xshaydi. Agar ki sening omading yursa, sen undan qochib qutula olmaysan. Agar ki birorta g'am, umidsizlik seni qurshab olsa, u o'zi yo'q bo'ladi, qoladi. Ammo haqiqiy do'st shunday insonki, seni har qanday holatda qo'llab-quvvatlaydi. Bilishimizcha, harbiylarning ayollari ana shunday do'stlar. Albatta, oilada agar har bir oilada ham, nafaqat harbiy, oddiy oilada ham er-xotin do'stona munosabatda bo'lmasa, u oila harbiylar oilasi mustahkam bo'lishi juda qiyin. Endi harbiylar oilasida ko'proq ayol kishidan ham psixolog bo'lish ham talab qilinadi. Mas'uliyat ko'proq. Mas'uliyati ko'proq. Chunki mana ishdagi kayfiyat, ruhiyat har qanaqa vaziyatda ham oila davrasida bo'la olmaslik, quvonchli kunlarida o'sha narsada dalda berib turish, ruhan cho'ktirmaslik turmush o'rtog'i vazifa, o'sha ayol kishini vazifasiga kiradi deb o'ylayman. Ularning ham vazifalari bormi sizni oldingizda? Siz ham yaxshigina do'stsiz, shunday farzandlarni dunyoga keltirib, yordam berib turibsiz. Albatta ularning asosiy vazifalari mana o'sha qattiq qo'lliklari tufayli farzandlarim hamma qo'yilgan vazifani a'lo darajada uddalashga harakat qiladi. Qiz bola bo'lishiga qaramay. Demak, harbiycha qattiq qo'llik. Qattiq qo'llik. Agar sizga ham hammaga nisbatan vazifani oldingmi, uni a'lo darajada bajar. Agar a'lo bajara olmasang, yaxshisi yig'ishtirib qo'ya qol degan mana shunaqa maqsad qo'yiladi. Qoyil, qoyil. Mana hozir ham shunaqa holatda turibdilar. Marhamat, bu hamisha qattiqqo'llik farzandlarga ba'zan salbiy ta'sir ko'rsatmasmikan? Nima deysiz? Tajribadan. Tajribada salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. Chunki biz tartib, intizomga o'rganganmiz. Tartib, intizom insonni shunday tarbiyalaydiki, uni odobi ham o'zgacha. O'sha tartib, intizom deb bo'lsa, yurish-turishi, ko'rinishi, xatti-harakati, odobligi boshqalarga namuna bo'ladi. Endi hamma sirlaringizni haqiqiy do'stingizga aytasiz ekanda, oila, ro'zg'or tashvishlari, sizni o'ziga xos qo'shtirnoq ichidagi ba'zi bir harakatlaringizga chidash, yana ishdagi ba'zi bir holatlarni aytsangiz qiynalib qolmaydilarmi? Endi o'zimni ish faoliyatimdagi har qanday baribir o'zimizga yarasha sirlari bo'ladi. Endi har kimga ham aytib olmaymiz. Uni odob bilan. Sekin. Sekin, astalikda tushunadigan holat yaratib, tushuntirib. Yana sizlarga aytasiz. Tushunadigan holat bo'lsa, aytishimiz mumkin. Unaqa holat bo'lmasa, o'zimizda saqlab qolamiz. Mana ishdan tashqari farzandlarga ham alohida e'tibor berasiz ekan. Qancha vaqt ajratasiz? Endi avvalambor oilada birinchi navbatda bolalarga e'tibor qaratmasangiz, ularni tarbiyasi bilan baribir kimdir shug'ullanishi kerak. Onasi ko'proq shug'ullanadi. Bo'sh vaqtimizda men o'zim ham shug'ullanib turaman. Farzandlaringiz ham harbiy bo'laman deyshsa, ruxsat berasizmi qizlaringiz? Endi qizlarim to'g'risi. Qizlarim ko'proq menga havas qilib harbiy bo'laman deydi. Ha, ruxsat tegarmikan? Qarashingiz boshqacharoq. O'shandan kelib chiqib savol beryapmiz. Endi kelajakda taqdir hal qiladi. Demak, xohishi bo'lsa? Xohishi bo'lsa, harbiy bo'ladi. Rahmat, rahmat. So'z aytishim harbiylarda biroz xasislik bilan. Chunki harbiy insonlar shunday insonlarki, aytdimi qiladi. Va'dasida turadigan insonlar. Katta qizim Robiyaxon hozir Munojot Yulchiyevaga taqlid qilib, qo'shiqlarini sevib, mumtoz qo'shiqlar yodlab o'tdi. İşqim
Kintoyni ham tanishtiring. Bularchi. Kintoyimiz mana Hadija hozir yangi fransuz savat boksi qo'yildi. Shu boksda o'zimizni tumanlar aro, viloyatlar aro, undan tashqari O'zbekiston chempioni bo'ldi. Undan tashqari rassomchilikka ham boradi, rassomchilikda ham o'rinlar olgan. Shunday satrlar borda shoirga yo'l bo'lsin sizni chizay deb yoq quyultirib turar rassomlar. Mukammal husningiz yog'dusi uchun oy ham navbatchilik qilar oqshomlar. Nazarimizda bu dilbar satrlar aynan harbiy ayollar va harbiylarni ayollari uchun bitilgan desak xato qilmagan bo'lamiz. Chunki ko'rsatuvni boshidan harbiylikni mashaqqatlari haqida, shirin taraflari haqida gapirilyapti. Mana bugun o'zim harbiylarni formasida turibmanda mas'uliyati chandon baland. Aynan bu sohada mana dilbar ayolimiz mana shu formada boshqacha nazokat bilan sahnamizni to'ldirib o'tiribdilar. Aytdingizki, ta'tilga chiqsam formamni sog'inaman. Men shu formani sog'inaman, lekin bari forma mas'uliyat yuklaydi-da odamga. Necha yildan beri sohadasiz? 18 yil. 18 yildan beri. Qoyil. Xuddi birinchi marta bu sohaga kelganday gapiryapsiz-da hozir. Shunaqa mas'uliyati kuchli demak. Mas'uliyat kuchli. Bilasizmi, hozir dasturni boshidan kuzatib turganlar o'ylashi mumkin, harbiy soha vakillarida faqat hammasi yaxshi, qiyinchiligi yo'q deb o'ylashyapti. Aslida ham shunaqami? Endi inson sevgan kasbini bilan shug'ullansa, shu yengib o'tadi-da. Misol uchun qiyin tarafini nima deyishim mumkin? Misol uchun Surxondaryoda xizmat qilganman, Andijon, Guliston, Qashqadaryo. Ozgina shu ko'ch-ko'chlarga odam sal qiynaladi-da. Ayniqsa ayollar, bolalar maktabi, boshqa yangi sinfdoshlar bilan bolalarda ozgina bolalarga ta'sir qiladi-da bu. Lekin o'zini kasbini sevgan odamga ishda nima qilmasam, hamsa aylanib yuraveraman. Shahar ko'rib, dunyoga kelgan bo'lsam. Endi har gal yangi sinfdoshlar. Menimcha 100 dan oshiq sinfdoshlarim bor. Qoyil. Demak, do'stlar davrasiga bejiz taklif qilmayapmiz. Do'stlaringiz qaysi viloyatlarda ayni daqiqalarda bizni ko'rib turishgan bo'lsa, salom yo'llang, mehringizni oshkor qiling. Do'stlarim, endi ko'p, hammasini sanab o'tishga. Qaysi viloyatlarda? Qarshida, Sirdaryoda eng yaxshi o'rtoqlarim ko'pi 8-chi maktabda. Ngiler mana o'zim hozirgi o'qib turgan maktabim. Barcha sinfdoshlarimga omad tilayman, yaxshi o'qishini. Bir-biringizga dalda bersin, so'rayman. Rahmat. Bolajonim, onangizning shunaqa yurishlariga qarab siz ham harbiy bo'lishni bir ichingizda orzulaganmisiz? Orzulaganman. Harbiy bo'lish emas, harbiy ruhidagi qo'shiqlarni aytaman. O'sha harbiyni mashaqqatini sezib, o'sha yuragimga jamlab qo'shiq qilib aytaman. Rotatsiya degan narsasi bor. O'sha 5 yilda har birta harbiy xizmatchi joyini almashtirib turadi. Nechta joyga ko'chgansiz oilangiz bilan 30 yil ichida? Ko'p joy. O'zbekiston Respublikasining ichida nechta viloyat bo'lsa, hammasini aylanib chiqqanmiz. Mening ham oldimda turibdimi bu narsa degan xayol kechyapti yosh oilada. Albatta, shu biz o'zi mana 3-4 ta joyga ko'chgan bo'lsa, uydan, mana uydagilaringizdan uzoqlashsangiz, ko'p tadbirlarda yaqinlasha olmasangiz, baribir ichingizdan qanaqadir o'tadi. Agar butun respublikani aylansak, hali ancha mashaqqatingiz bor ekan. Demak, sabr qilsangiz, Xudo xohlasa, sizni ham ko'ksingizni ana shunday mukofotlar bezaydi kuni kelib. Harbiylarni ayollari uchun ham balki maxsus mukofotlar tashkil etilar, nima deysiz? Albatta. Bor, harbiylar ayollari uchun ham mana xo'jayinim har doim keladi, masalan, nima zvaniyalar olsalar, orden medal olsa, onasi saniki.
Dövüşüm, ben geçine kadirler. Ha, takıp koyadılar değil mi? Takıp koyadılar. Takıp, kime iyice takıp duram. Siz de çi? Yapırıştayım, korkup yaparsın. Kana bitti karar koyup ki söz boşla yaptılar. Harbiyine ayolu buluş, ortaklar asan iş yemez iken. Bayana dostu buluş, merhamet. Bizde hem şu yutuklagi erişseler, o şa xursandchiliklaridan faxrlanib, farzandlarga, qarindoshlarga o'rnak qilib ko'rsatish g'ururlanamiz. Hali ham hayot bizni shunday inson bilan bog'labdi deb. Qoyil. Demak, uyda Ergash Karimovni borku futbolda g'olib bo'lsa, uyda hammaga sovg'a beradi. Sizlarda ham xuddi shunaqa holat ekanda, aksi bo'lsa? Bizda o'zi har kelganlari bayram bo'ladi. Bolanadi. Ha, har kelganlari. Uch kunlab ba'zan qop ketadilar, keyin kelganlari qizlar tarafidan ham bayram qilib kutib olinadi. Chunki albatta kelganlarida ozgina zarracha yutug'i bo'lsa ham maqtaydilar. Qizlarga biron sovg'a olib keladilar oila a'zolariga. Keyin erinmasdan bitta she'r yodlab bergan bo'lsalar ham eshitib o'tiradilar. Uni u tarafdan ham quvonch bo'lib xuddi bayram deb o'tadi. Demak, buni his qilish kerak demoqchisiz. Mart o'g'lonlar, turmush o'rtoqlaringiz hech shikoyat qilishganmi? Nega harbiyga turmushga chiqdim-a deb bir bo'ladi-ku hayotda ba'zan. 2 nafar farzandim bor. 4 yildan ko'p bo'lgan bo'lsa ham, biror marta men eshitmaganman harbiyga turmushga chiqqanidan afsusdaligini. Sizga bildirmaganlar-da, qanaqa aytadilar sizga? İçidagisi bo'lsa bilmadim, lekin tashqarisiga chiqarmagan. Demak, harbiyga hamma ham turmush o'rtoq bo'la olmaydi demoqchisiz. Qiyin deb o'ylayman. Tanlov ham o'zi bo'lmagan, sizlar ham istagan qizni tanlamaysizlar-ku. Tanlov albatta qiyin bo'lgan, ko'pchilik oldimizga qo'yishgan. Shularning ichidan hali o'zim taniydigan, bilgan qo'shnimga uylanganman. Ha, mashaqqatlarga dosh bera oladi deb. Ha, chunki uni oilasidan, onasini ko'rib qizini olgan deydi-ku. Yashay. Rahmat, birgina so'zda ichingizdagi muhabbatni aytib bo'ldingiz. Rahmat, marhamat. Hamma narsani aytib, bo'yniga qo'yib uylanganman. Ha, bo'yniga qo'yib. Qo'yib. Demak, ortiqcha harakat qila olmaydilar. O'zlari va'da berganlar. Sizni ham bo'yningizga qo'yganmilar nimalarnidir? Aytganlar hayotda shunaqa masalan safarga ketganlarda oila o'zing qolib ketasan farzandlar bilan oilang ko'p masalan qiyinchiliklarida o'zing bo'lasan safarda bo'lasan masalan bular oylab safarda yurgan vaqtlari bo'lgan. Ikkita farzandimiz bilan uyda o'zim yolg'iz qolgan vaqtlarim bo'lgan. Ro'zg'or, ish hammasiga o'zingiz harakat qilishingiz kerak. O'shani orqasidan ham shu darajaga yetib keldik degan. Ana xulosa juda go'zal bo'ldi. Bunday so'zlardan keyin kayfiyat beradigan, go'zal ruhiyat baxshida etadigan bir musiqani tinglamasak xato bo'lgan bo'lur edi. Nima deysizlar? Marhamat bolajon. Biz shu yerga chinoqlon. Martlik ham bir imtihon. Qay birin tanlay desan. Avval vatan, keyin jon. Vatan deb kimdir xundur, uning ori butundur. Vatan jondan ustundur, avval vatan keyin jon. Nomi ismimdan aziz, ko'rki husnimdan aziz, xoki jismimdan aziz. Avval vatan keyin jon. Bu so'z shunchaki baytmas, vatanni yolg'on aytmas. Martlar so'zidan qaytmas, avval vatan keyin jon. Bu so'z shunchaki baytmas, vatanni yolg'on aytmas. Martlar so'zidan qaytmas, avval vatan keyin jon. G'urur tog'dan yuqori, u yigitning viqori. Bu
bo'lsin martning shiori avval vatan keyin jon asragaymiz e'zozda bu yurt bizga merosda aytamiz bor ovozda avval vatan keyin jon bu so'z shunchaki baytmas Vatanı yolğun aytmaz Martlar sözüden kaytmaz Avval vatan keyin jon Bu söz şunçaki baytmaz Vatanı yolğun aytmaz Martlar sözüden kaytmaz Avval vatan keyin jon Mağrur köksingiz kering Bir tog'ostiga keling Şart bolsa gar jon bering Avval vatan keyin jon Jonim kirgastanamga Suyandim vatanamga Bu suzim tig'animga Şunchaki baytmas, vatanı yolğon aytmas, martlar sözüden kaytmas, avval vatan keyin jon. Bu söz şunchaki baytmas, vatanı yolğon aytmas, martlar sözüden kaytmas, avval vatan keyin jon. Avval vatan keyin jon. Ko'rsatuvimizni avvalida mana shu xonanda yigitimizni onalari boshqacha bir haroratda holatda o'tirgan edilar. Jarayonda kuzatdiga boshqacha sekin o'zlariga kelib bir g'urur bilan, faxr bilan o'tirdilar. Sizday onalar bor ekan, yurtimizni, vatanimizni har qanday holatda himoya qiladigan mart o'g'lonlar kamolga yetishaveradi. Qaysi sohada bo'lmasin. Aynan vatan himoyasida chegarada emas, armiyada emas, turli jabhalarda degan bir fikrimiz bordi. Shoir she'r yozadi-da, shu dunyoga keltiradi-da, shu she'rni pastida o'zini taxallusini qo'yadi. Omon machon. Muhammad Yusuf, sochun. Rassomlar rasm chizishadi-da, o'zlarining asarlarini dunyoga keltirishadi-da. Dastxatlarni qo'yishadi. Dastxatlarni qo'yishadi, o'sha o'zlarining taxallusini qo'yishadi. Leonardo da Vinci, Beethoven. Faqatgina ona 9 oy farzandini barda saqlab dunyoga keltirib erini familiyasini beraveradi. Siz siz eng yaqin do'stingiz bormi deganingizda deb so'radingiz, hammasidan eng yaqin do'stingiz bormi deb. Ona, ota eng yaqin do'sti bilaman. Turmush o'rtoqlaring afslanmaganmi degan. Turmush o'rtog'im menga turmushga chiqqanda o'qiyotgan bo'lgan. Keyin turmushga chiqib Men Surxondaryoda xizmat qilayotgan bo'lganman, uni olib ketganman Surxondaryoga. O'zim Xorazmlik. Keyin u o'qishdan haydalib ketganda, o'tgan yili mana Yunusobodda bitta maktabda o'sha attestatlari yo'qlar uchun kurs ochilib, maktab tamomlab, hozirgi kunda birinchi kurs talaba bo'ldim. Qoyil. Asosan mana armiya o'yinlarida bizni qurolli kuchlarimiz juda yaxshi o'rinlarni egallab kelyapti. Juda katta davlat mana Rossiya Federatsiyasi, Xitoy, Hindiston, Qozog'iston mana shuncha armiyalarning ichida yaxshi nufuzli o'rinlarni egallab kelyapti. O'ylaymanki, bundan buyog'iga ham bizning qurolli kuchlarimiz faqat oldinga intilib yaxshi o'rinlarni egallab o'z nufuziga ega bo'lib keladi dunyo miqyosida. Rahmat. Ketma-ket 3-chi, 2-chi, 1-chi o'rinlarni olib keldik. Mana hozir eng oldilar qatorida ketyapmiz. Qoyil. Mana o'zimizni sodiq do'st yo'nalishida xalqaro armiya o'yinlarida 2019, 2020, 2021 olingan medallar mana. Tashakkur. Mana shu xalqaro o'yinlarda bir qancha davlatlar o'rtasida
birinci o'rinni olib kelmoqdamiz. Rahmat. Demak, harbiylarimiz bu sohada ham peshqadam demoqchisiz. Harbiylarning eng kenjatoyi askar yigitimiz ham onadan mehr olibmi, kuch olibmi aytmoqchi bo'lgan so'zlarni qo'l ko'tarib aytmoqchilar. Marhamat. Albatta. Az o'ylab qarasam, umrimda onamga jiddiy aytmagan ekanman. Onajon, sizni yaxshi ko'raman. Sizga rahmat shunday voyaga yetkazganingizga. Xudo xolasa kelajakda shartnoma asosida harbiy xizmat davom ettirmoqchiman. Yurtimni, vatanimni, ota-onam yuzini yerga qaratmayman. So'z beraman. Rahmat, rahmat. O'ylaymizki, bu so'zlar ko'rsatuvimizni haqiqiy yakunlovchi bir xulosasi bo'ldi. Sizdan ruhlanib, mening ham xayolimga shoirning ushbu satrlari kelib qoldi. Vatan erur tomirdagi qon. Unda oqar o'tmish kelajak. Ona tuproq emasmi vijdon? Oq poklikka o'ralgan yurak. Vatanimdir har bir so'z suxan yuragimda oqib yotgan qon. Olislasam qo'msayman chunon. Sog'inchimda boshlanur isyon. Chindan-da vatandan biroz olislasak darrov uni sog'inganimizni his qilamiz. İçide bo'lganimiz bois hamisha ham bu haroratni, bu muhabbatni sezmaymiz. Agar ki vatanni chin yurakdan yaxshi ko'rgan inson qaysi hada bo'lmasin, qandaydir yutuqqa erishib, uning uchun komil farzand bo'lishga harakat qiladi. Bugun biz harbiy do'stlar davrasida siz bilan dillashdik. Agarki dam olish kunlarida sizga biroz esa-da haroratli damlarni hadya eta olgan bo'lsak, bizning-da murodimiz hosil bo'lgan bo'lur edi. Bayram tabrigi sifatida ushbu qo'shiqni sizga birgalikda armug'on etamiz. Xayr, omon bo'ling. Bobolar udumin tutib nazardan xizmatda toliing bo'lsin senga yor. Chunki bu kurashda sog' kromning adolat bayrog'i bizga iftixor. Saflar oldida bo'l, mard bo'l, botir bo'l, do'stlarga hamohang jo'ra bo'l, jo'r bo'l. Ona yurt hurmati, vatan hurmati, xalqimning hurmati, g'olib bo'l, zo'r bo'l. Ko'p aytadigan fikrlar ko'p edi-yu, lekin hali vaqt cheklanganligi sababli hamma gaplar aytilmay qoldi degan umiddaman. O'ylaymanki, keyin shunaqa tadbirlar bo'ladigan bo'lsa, hamma dardlarimizni nima deydi, bemalol aytib sochamiz. Ey muqaddas vatan tuyg'usi, jondan aziz ko'rgan ey o'g'lon, hayot tinib vatan kelgusi. Hammaning oldida boshqacha uyda unaqa xarakterlari yo'q. Hammaning oldida nima degan bo'lsam, uyda ham shunaqa u jiddiylik o'z joyida, hazil huzuli ham o'z joyida. Demak, gapiradigan bo'lsalar, hozir shu yerning o'zida gapirib qo'ygan bo'lardilar. Hozir shunday bo'lmasa, mundoq bitta qarab qo'yardilar. Tushunardi. Unaqa harakat bo'lganlar yo'q. Kutmagan narsalarim bo'ldi. Tashakkurnomalar, bunaqa narsalar kutmagandim. O'g'lim ko'rishim gumon edi lekin-da. Bular kutmagandim lekin. Bu faxriy yorliq. Ta'riflab berish. Menimcha onani baxti mana shu bo'lsa kerak. Baxt har bir onaga nasib qilsin. Eng katta baxt bu onalar uchun maqtov eshitish. Bu ona uchun juda ham katta baxt. Ko'rsatuv boshlanishidan oldin onangizga telefon qildik, ishlar chiqib kela olmadi deb. Bilganmiz ham. Ichingizdan kelishlarini xohlaganmiz. Xohlagandim, lekin surpriz. Tan olib olam. Azm ila kelar qoshingga. Madinaday ona elini büyük yo'lga boshlagan inson mukarram deb ona tilini e'zozlagansan ey inson O'zbekiston barchamizniki jannat makon siz u bizniki mardum aydon o'g'il qizniki Qurolli kuchlarimizning 30 yillik bayrami, Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan yurtdoshlarimizni, kasbdoshlarimizni samimiy tabriklab qolaman. Sizlarga ham rahmat, fursatlaringizga omad.